Ey do'stim, keksamizda yangilikni dodasi, hattoki bu pitssani adenam yemagan, bunaqasi hech kimda umuman bo'lmagan. Тушёнка li pitsa! Jigar. Qayerdan topaman bunaqa pizzalarni? Ay, siz ham pulni betiga qaramaysiz-ku. Enam bilan maslahatlashib bosib yuborasizlarmi deyman. O, a, ya, ketadi-yu. Zo'r bo'pti-ku endi yog'i. Oyog'imni bosma, qo'yag'im. Nima bu, pitsa yoribsizlar-ku. Lahm go'shti zo'rini solibsizlar-ku. Gap yo'q, xamiru sirigayam. Yoqadi enangizda erigayam. Sariq bola pizzaga kelib ko'ringlar. Тушёнка li pitsani yeb ko'ringlar. Hoji aka, mana buni qarang. Hammasini yeb ketibdi. Voy eshak!